my.gov.uz portali orqali o'zini band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tish tartibi. Bosh sahifadan soliq bo'limiga o'tib, tegishli xizmatni tanlaysiz. Foydalanish jarayonida nafaqat ro'yxatdan o'tish, balki ma'lumotlarni tahrirlash va o'chirish imkoniyati ham mavjudligiga guvoh bo'lasiz. Ro'yxatdan o'tishning qo'shish qismida hudud va tumanni ko'rsatib, telefon raqamingizni kiritasiz. So'ngra o'zini band qilish faoliyat turlari orasidan o'zingizga tegishlisini belgilaysiz va qo'shish tugmasini bosasiz. Ma'lumot muvaffaqiyatli tasdiqlangach, uni yuklab olishingiz mumkin. my.gov.uz oson, tez va qulay.